Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Gulning ichida bir maktub bo'lib, tug'ilgan kuningizga Mansurdan deb yozilgandi. Uni ko'rib Surayyo va dugonasi ham xursand bo'lib ketdi. Mansur Surayyoni birinchi kotib bo'lib ishlagan odamning qizi sifatida biladi. Keyingi kun bog'da aylanib yurishar ekan, ertaga mening tug'ilgan kunim. Uni bir o'rtog'imning kvartirasida kichkina davrada o'tkazaman. O'zimning kvartiramda o'tkazsam, uyimizdan va boshqa yaqinlarimiz, o'rtoqlarimiz ko'payib ketadi. Ko'nglim eng yaqinlari bilan o'tirishni istayapti, deb qoldi. Surayyo, nima bir o'zim boramanmi? Dedi hayron bo'lib. Yo'q, nega endi? Albatta oqibat bilan kelasiz, dedi bamayli xotir. Ertasi kuni Surayyo o'rtog'iga Mansurning taklifini aytganda, albatta boramiz. Shunday yigit taklif qiladi-yu, bormaymizmi dedi. Mashg'ulotdan keyin ovqatlanib o'tirishganda, oqibat qandaydir o'zini bezovta tutar, uni Surayyoga sezdirmaslikka harakat qilardi. U yigitning turgan joyini yaxshi bilsa ham, Surayyo aytgan manzilni atayin bir qog'ozga yozib oldi-da, "Dugonajon, sen o'zing boraver. Men tikuvchiga ko'ylak buyurgan edim. Shuni olib yetib boraman" dedi. Oqibat gapirayotganida va harakatlaridagi bezovtalikni sezdirmaslikka harakat qilardi. Uning bu holatini Surayyo sezmasdi. U kiyinayotganida ham, yo'nalishdagi mashinaga o'tirib, o'sha manzilga yetib kelayotganida ham juda baxtiyor edi. Kelishgan, o'ktam, buning ustiga boyvachcha yigitni o'ziniki qilib olganidan mamnun edi. U belgilangan xona eshigiga yetib kelganda, u qulflanmagan, shunchaki yopiq holatda turardi. Qiz ichkariga kirdi. U yerdan dimlama va xushbo'y sabzavot, ziravorlarning hidi xonani to'ldirib yuborgandi. U hech kim yo'qligini ko'rib, hijolat tortib to'xtab qoldi. Keling, yo'lingizga mushtoq bo'lib turgandim. Hozirgina o'rtog'im qo'ng'iroq qilgandi. U sevgilisi bilan kelayotgan emish, dedi telefonini ko'rsatib. Surayyo tortinib yumshoq kresloga o'tirdi. U zimdan xonaga razm soldi. Xona jihozlariga qarab, bu boyvachchaning uyi ekanligini sezdi. Vaqtni o'tishini qarang-a. Kechagina varrak uchirib, lanka tepib yurgan bola edik. Mana 24 ni urib qo'ygan, oila masalasida bosh qotiradigan yigitga aylanib qolibmiz. Kecha uyga borganimda, uydagilar seni uylantirmoqchimiz, zo'r qiz topib qo'ydik deyishdi. Men ularga, yo'q, o'zimning go'zal mahbubam bor, shu qizni olib berasizlar dedim. U gapira dasturxonga alla narsalarni keltirib qo'ydi. Tak, u devordagi soatga qaradi. Mehmonlar kelgunicha u budan tanovul qilib turamiz deb qizni dasturxonga taklif qildi. Qadahlarga o'tkir spirtli ichimlikdan quydi. Xo'sh, ular kelguniga qadar bittadan olaylik. So'z sizga. Menga qanday tilagingiz bor? Avval ular kelsin, keyin ichaylik, dedi hayajonlanib Surayyo. Qolaversa, bilasiz-ku, bunaqa ichimlikni icha olmayman. Hozir kelib qolishadi. Qani, siz menga biron nima ayting-chi, deb qizning qo'liga qadahni tutdi. U tortinib, o'zini noqulay vaziyatga tushib qolganini sezdi. Shunday bo'lsa ham qadahni qo'liga oldi. Sog' bo'ling, baxtli bo'ling deb urishtirib dasturxonga qo'ydi. Yo'q, bunaqasi ketmaydi. Agar tilagingiz rost bo'lsa, birinchi qadahni oq qilib berasiz. Axir men ham onamning ko'ziga surtgan yolg'iziman-a, hazilga oldi yigit. Surayyo qadahni nomigagina labiga tekkizib qo'ymoqchi bo'ldi. Lekin yigitning juda yaqin kelib turganidan uyalib, bir xo'plagan bo'ldi. Qani unday emas. Ikkinchi zo'rlash yo'q. Keyingisi xohishga ko'ra. Lekin buni olmasangiz bo'lmaydi, dedi qistab. Qiz nima bo'lsa bo'ldi. Mayli, birinchisini ichsam icha qolay, keyin ichmayman deb o'yladi. Qadahni Mansurning o'zi tutib, uni oxirigacha ichirdi-da, darhol gazak tutdi. Yashang, bu boshqa gap. Mana endi navbat bizga. Ikkimizning muhabbatimiz abadiy bo'lsin, deb qo'lidagi qadahni bo'shatib joyiga qo'ydi. Men ovqatdan xabar olaychi,
deb qo'zg'aldi Mansur. Men qaray qolay, dedi Surayyo. Yo'q, siz mehmonimsiz, deb ichki xonaga kirib ketdi. Surayyoning bu vaqtda ozgina boshi aylanib, kayfiyati ko'tarila boshlagan edi. Uning diqqatini devorga ilingan surat jalb qildi. Baland tog'dan oqib tushayotgan zilo suv, ko'k daraxtlar chizilgan manzara uning ko'nglini yana ham ko'tarib yubordi. Laganda bug'i chiqib turgan dimlamani ko'tarib Mansur kirib keldi. Qo'lidagini dasturxonga qo'yib, o'zi qizning yoniga o'tirdi. Kutilmaganda Surayyoni bag'riga bosdi. O'zini yigitning quchog'ida ko'rgan qiz birdan sergaklandi. Kechiring, o'zimni tutib turolmadim. Shunday dilbarsizki, Mansur qizni maqtay ovqatlanishga unnadi. Ikkinchi bor qadahlarga quyayotgan paytda Surayyo qarshilik qildi. Mehmonlar kelishmayapti-ku, dedi. Hozir kelib qolishadi, takrorladi yigit. Endi so'z navbati menga. Do'stligimiz abadiy bo'lsin. Mehr muhabbatimiz yana ham kuchaysin. Yuzlarga kirib yurayin. Sizdek barno qiz yo'limda hamrohim bo'lsin. Kulga aralash ancha so'zladi-da, qo'lidagini ichib yubordi. U qizning yoniga o'tirib, mening fikrimga qarshimisiz? Yoshlik bu bebaho ne'mat. Undan foydalanib qolaylik. Ertaga o'qishni tugatib uyga borsak, yana turmush tashvishlari, ish majburiyati yelkamizni ezib yuboradi. O'shanda sevgi masalasi ham ikkinchi o'ringa chiqib ketmasa edi deb qo'rqaman, dedi naq qulog'ining ostida shivirlab. Surayyo baxtiyor edi. U dunyo tashvishlaridan xoli, yigitning so'zlari nishonga tegib borardi. U Mansurning qo'lidagi qadahni beixtiyor ichib yubordi. Shu topda eshik qo'ng'irog'i jiringladi. Eshik oldida Oqibat turardi. Mansur avval kelishib olgan bo'lsa-da, yana ko'zini qisib qo'ydi. Unga qarata Oqibat ham kallasini silkitdi. U hech narsa bilmaslikka olib, tikuvchidan shikoyat qila ketdi. Borsam hali tikmagan chala joyi bor ekan. Darrov tikib beraman, dedi. Qarasam juda kechikyapman. Ertaga olaman deb kelaverdim, dedi. U gapining orasida yarimdan ozroq qolgan shishaga qarab qo'ydi. Bu paytda Surayyo shiringina mast edi. Mansur paytdan foydalanib 3 qadahga konyak qo'ydi. To'lmadi degan bahonada ikkinchi shishani ochdi. Bu aroq edi. U ustalik bilan Surayyoning qadahiga aroqdan qo'ydi. Bunaqasi ketmaydi. Birinchidan, konyakni bunday katta qadahga qo'yish mumkin emas. Bu ichimlikni oz-ozdan, kichkina rюмkalarda ichish kerak. Bilag'onlik qilardi Oqibat. U ma'noli tikilib turgan Mansurga ko'zi tushib, uning avval aytgan so'zini eslab gapini davom ettirdi. Shunday ichimlikni sizday yigit tavsiya qilsa albatta ichganim bo'lsin, dedi. U qo'liga qadahni ushlagan holda qisqa tabrik so'zini aytdi. Qadahlar urishtirildi. Surayyo qip-qizil bo'lib ketgan, ko'p kulardi. U ko'p ham noz qilmay ichib yubordi. Shundan keyin uchalasi laganni o'rtaga olib, oling deyishib, ishtaha bilan ovqatni yeyisha boshlashdi. Lagan yarimlaganda Mansur qadahlarni yana bir bor to'ldirdi. Uning ikkitasiga oddiy suv, Surayyonikiga esa aroq qo'ygandi. Bu vaqtda qiz anchagina sarxush edi. Yigitni qisqa nutqidan keyin uchalasi yana oq qilib tashladi. Oqibat shunchaki kelajakni o'ylab, "Dugonajon, ko'p ichib qo'yibsan-ku, endi ichmagin", dedi Mansur ichki uyga kirib ketgan paytda. Ikki xil kuchli ichimlik o'z kuchini ko'rsatdi. Qiz mast edi. Oqibat bir piyola choy ichdi-da chiqib ketdi. Bu vaqtda Surayyo kresloga suyanganicha uxlab qolgandi. Tong saharda uyg'ongan qiz avval qayerda yotganini, nima savdolar bo'lib o'tganini esla olmadi. Fikrini jamlab yoniga qaradi. Yigit qattiq uyquda edi. Surayyo o'zining holatidan xo'rligi kelib yig'lab yubordi. U kvartirasiga kelib dam olish kuni bo'lgani sababli o'rin solib yotdi. Birozdan keyin non, shirinlik ko'tarib Oqibat kelib qoldi. Surayyo hozir yolg'iz tashlab ketgani uchun urushaman, o'pkalayman deb turganida Oqibat eshikdan kira solib baqira boshladi. "Ha, keldingmi? Juda yengiltak ekansan-ku.
Yigitlarni ko'rsang suyulib, suyaging ham qolmas ekan-ku. Odam ham shunaqa beta'sir bo'ladimi? Men borganimda ichib tayyor bo'lgan ekansan. Qo'y dugonajon, endi ichma desam ham ishing bo'lmasin deb indamay olib ichaverding-a.